Hurmatli san'atkorlar, sizlarni bu yerga chaqirishimdan maqsad bugun ayollar bayrami bahonasida ajoyib bir intellektual o'yin o'tkazamiz. O'yinimizning nomi Laxatron. O'zbekchasiga bu xazina deb ataladi. Nima tron dedingiz, birodar? Laxatron. Laxatron inglizcha so'z bo'lib, loh, aql, tron, siz, ya'ni aqlsiz. G'alati o'yin ekan. O'yinimizning sharti shundan iboratki, faqat telefon orqali muloqot qilamiz. Har bir telefon qo'ng'irog'i 1 AQSh dollari bozor narxida. O'tkir, yoningda turibsiz-ku, shundoq gaplashamiz. Telefonda gaplashish shartmi, pul ketkizib? Erkin aka, nahotki tushunmasangiz, axir telefon orqali gaplashmasak, xazinamiz bo'shab qoladi-ku. Axir o'yinimizning nomi Laxatron-ku. Sizlar uchun telefon nomerlar orqada yozilgan. Zalda o'tirganlar uchun 01 02 03, ya'ni militsiya, politsiya, pojarniy. Mana bu orqangizdagi katakchalarda ayollarga taalluqli so'z yashiringan. Diqqat, savol. 8-marta ayollarga beriladigan eng yaxshi sovg'a bu nima? Ha, aytgancha, o'yinimizning shiori sizning pulingiz, bu albatta bizning pulimiz. Agar savol tushunarli bo'lsa, vaqt ketdi. Oka, menda javob bor menda. Telefon qiling Jahongir. Alo. Alo, kim bu? Men Jahongirman bojalo. Qayerdan telefon qilyapsiz? Oka, Istiqloldan telefon qilaman. Javobingiz? Javob 3 ta harf berdim oka. Uyat Jahongir. Agar o'sha 3 harfli so'z bo'lsa, aslo aytmang. Oka, qanaqa uyat? Normalniy so'z. Men aytmoqchi bo'lgan so'z B. BMW. Oka, menga o'xshagan kurtoy bolalar qayda beradigan tachka. BMW, oka. Qani ko'raylikchi. Ana xolos. Y-O-Q. Ya'ni yo'q. O'tkir aka, menda javob bor, O'tkir aka. Telefon qiling, yoz. Abba, telefon qiling deb odamni qon qilarkansizda. Alo, O'tkir aka. Alo, kim bu? Men G'iyos Baytayevman aka. Qayerdan telefon qilyapsiz? Chimkentdan. Javobingiz? Meni javobim ko'k, aka. Ko'klamoyim, ko'kingdan bir chimdim. Ko'k. Ko'k. Javobingiz qat'iymi? Qattiqdan ham qat'iy, aka. Qani tekshiraylikchi. Eshitdingizmi? Alo, O'tkir, kir mashinam meniki. Alo, kim bu? Men Erkin Komilovman. Qayerdan telefon qilyapsiz? $1 pulim ketdi. Javob berishsiz. Javobim atir. Iloji boricha fransuz atiri. Nomini endi bilmadim. Chanelmi, Armanimi, Messimi, ish qilib yaxshirog'i atir. Javobingiz qat'iymi? Qat'iy. Hozir tekshiramiz. Bundan battar bo'lmasa kerak. Alo, oka. Alo, kim bu? Men Jahonman, oka, bojalar. Qayerdan telefon qilyapsiz? Hammomdan telefon qilaman, oka. Javobingiz? Javobim uzuv, oka, tilla uzuv. Tushundingizmi? Konkretniy javob shu. Hozir tekshiramiz. Xayr, salomat bo'ling. Alo, kim bu? Men Mirzabekman Xolmedov qiziqchi. Qayerdan telefon qilyapsiz? Ochuv mozordan. O'tkir aka maynavatchilik qilib, endi katta odam uyat bo'ladi. Jahongir endi bilmaydi, chala o'qigan. Uzuv 4 ta harf bo'ladi, 4 ta harf. Meni javobim go'sh. 3 kilo go'sh olib kiring, sizdan zo'r erkak yo'q. Javobim go'sh. Javobingiz qat'iymi? Отвечаю, братан. Spasibo. O'tkirjon, menda javob bor. Telefon qiling, Afzal aka. Xudoyim. Alo. Alo, kim bu? Voy. O'tkirjon, men Afzal Rafiqman. Qayerdan telefon qilyapsiz? O'tkirjon, xolangiz bormilar? Xolajonim bor. Ana o'sha katta xolangiznikidan qilyapman. Shu gap kerakmi sizga, birodar? Yoningizda Mirzabek bormilar? Yonimdalar. Mirzabekka aytib qo'ying, go'sht bo'lmaydi. Go'sht tez qolib ketdi, birodar. Meni javobimga keladigan bo'lsang, meni javobim til. Ayollar uchun eng yaxshi sovg'a shirin til, birodar aziz. Javobingiz qat'iymi? Qat'iy, birodar. Hozir ko'ramiz. Afsus topa olmadingiz. Xudo jazoingizni bersin sizga. Mayli. Sizlarga yordam beraman.
oxirgi harfni ochinglar. Iltimos sizlardan oxirgi harfni ochib yuboring. L. Ana endi toparsizlar. Topgan topaloq, topolmagan shapaloq. Landi o'yinimiz boshlandi. Bo'ldi, meni javob bor. Telefon bor, hech kim telefon qilmasin. Telefon qilmang. O'tkir aka telefon qilyapman. Alo, O'tkir aka. Alo, kim bu? Men Baytayev G'iyosman. Qayerdan telefon qilyapsiz? Mana Toshkentga kirib keldim hozir. Kasbingiz nima? Fermerman aka. Javobni eshiting, minutiga $1 chaqiryapsizlar o'zi. Ha, fermermisiz? Javobni eshitasizmi yo'qmi aka? Qanaqa odamsiz o'zi? Ishlaringiz yaxshimi o'zi? Bo'ldi. Alo, G'iyos. Yo'q, G'iyos. Bizda har doim shunaqa texnik nosozliklar bo'lib turadi. Biz albatta muxlisimizdan bizga qaytib aloqaga chiqishlarini kutib qolamiz. Chiqmayman aloqaga bo'ldi. Alo, kim bu? man Mirzabeyman, xolim edim. Go'rkov qabrdan telefon qilyapman. Javobim mol. Qaysi mol o'ylab topgan bu endi mol. Rosa ham qiynalib ketdinglar. Sizlarga qarab men ham qiynalib ketdim, mayli. Sizlarga yordam beraman. Ikkinchi harfni ochib yuboring. Iltimos. Ikkinchi harfni ochib yuboring. U. Ana endi toparsizlar. Alo, kim bu? Men Afzal Rafiqovman, O'zbekiston xalq artistiman. Qayerdan telefon qilyapsiz? Jinnixonadan qilyapman shekilli. Menga qarang birodari aziz, Xudo xayrisi bersin. Meni javobim qul. Biz erkaklar ayollar uchun bir umr qul bo'lib kelganmiz. Bundan keyin ham qul bo'lib qolamiz birodar. Javobingiz qat'iymi? Qat'iy birodar, qat'iy. Qani ko'raylikchi. Ko'ring. Sog' bo'ling Afzal aka. Nima bo'ldi? Sog' bo'ling. Kir mashinang boshingdan qolsin. Jahon, telefonni bu yoqqa ber. Mana oling. Mirzo sen ham ber. G'iyos. Oling. Keragi yo'q. O'tkir, men senga hozir qo'ng'iroq qilaman. Ko'tarasan, tushundingmi? Ko'tarasan. Ishkal. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? O'tkir Siddiqovman. Qayerdan telefon qilyapsan? Xazina o'yinidan. Nima ish qilasan? Ajoyib suxandonman. Javobing nima? Kul. Voy bola aytib qo'ydim. Ana javob kul ekan. Erkin aka. Hashlaring. Meni mashina. Yo, sen kir mashinamisan? Ha, men kir mashinaman. Nima yuvish kerak? O'tkir, mana shu kir mashinami? Ajoyib kir mashina. Bu kir mashina unda men kimman? Xullas, biz yashab turgan zamonda 4 ta cho'chqacha bo'lgan ekan. Ular tikanakdan uy qurishibdi. Alo. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsan? Erkinjon, menchi birodar. Yana ma'zurtasizlar birodarlar, hozir. Siz ham yaxshimisiz? Shoir bejizga aytmagan ekan. Ko'zlarim ko'r bo'lsin, seni ko'rguncha bundoq. Kesilsin tillarim, seni deguncha bundoq. Dublajimga bora qolay, meni ma'zurtasizlar. Afzal aka, shoshmang, Afzal aka. Assalomu alaykum. Endi biz taraflarda kir mashina ishlatilmaydi-da. Bizga tegirmon ham bo'radi. Tegirmonning charxpalagi aylansin. Kelishinglar. Surdik battan. Zo'r ekansiz lekin bor-ku. O'zi sizda zo'rmi o'zi? Ha? Balkon sizlarda zo'rmi o'zi? Zo'r. Meni xotinim kutyapti, uzr kechirasiz. Ha, girgitda. Aylanib ketdi, ko'z tegmasin. Bir ko'tarib ko'rardim, kenayish qarab turibdi-da. Xo'sh. Boqqa kirdim, baqirib, sevgilimni chaqirib, ho'kish chiqdi bo'kirib, uyga qochdim, o'kirib, men qochdim. Rus dalasi bepoyon dala. To'xta go'zal, to'xta Dilrabo. To'xta go'zal, to'xta Dilrabo. To'xta-ye. Jar o'tloqqa qo'ysang oyoq, kallang ketar shu onda yo'q. O'tkir Siddiqov. Hoy erkaklar, qayoqqa ketib qoldinglar? Axir haqiqiy xazina bu.
ayol-ku, to'g'rimi? Ayol. Bayramlar muborak bo'lsin. Bayramlar muborak bo'lsin. Shoir bejiz aytmagan ekan. Qoch bolalar.